Greenleafdan mana shunaqa narsa aytib yuborgandim o'zimga. Nima deb o'ylaysizlar? Mana shu narsa nima? Konfet emas faqat. Mana. Mana ochib oldim. Mana olib oldim. Mana o'zimni qo'limda ololmayotganim uchun Komronni qo'liga qo'ydim. Mana suv. Oddiy suv. Mana. Oddiy suv. Nima bu? Komron, konfet ekanmi? Yo'q. Nima ekan? Salfetka. Ochchi. Mana. Oyna artadigan salfetka. Универсальный salfetka mana. Judayam эко продукт bu. Hozir ko'rsataman oyna artib. Mana oynachi прям yaltillayapti mana. Shunaqa top toza qilib qo'ygan oynani. Oynadan olyapman man.